endi men to'g'risini aytsam uncha o'qishni bilmayman haligi ko'zim jivirab to'rtta kishini ro'yxatini tuzib minavar xola bilan muqaddam xola hammasi uchun qo'l qo'yib yo'qlarni o'rniga o'zi qo'l qo'ygan e, даже bilmayapti ham uni oldin majburlab olib borishgan erim go'rkov bo'lib ishlardi men shupuruvchi edim ukam uchun ukam bo'lardi юбойonaishuna ichkilik orqasidan erim ishdan haydalgan erimdan oldinroq meni ham ishdan bo'shatishgan hokimni o'ldirib yuboraman shu boonasiga yo'q hozir hokimmi bo'shab ham ketdi yoqasida yashayman erim ichadi kunda kunora uyimda janjal bo'ladi achchig'im kelyapti meni k no bo'lganga manday achchig'im kelyapti bo'ldi dedi kelinham ol pulni dedi qaytaraman kimligini tanimaganmiz vaat ko'rmaganmiz ham hattoki uyimdan ilon chiqyapti echkilarni kam ta'minlangan tarqatish kerak ekan tarqatib shularni meni akam orqali shularni ko'tini yopib ishuni bergan a mana shu beshta o'nta o'n beshtaga dori chayam to'playman men mana hurmatli do'stlar mana o'sha barno opani yashash joyiga keldik ya'ni qabristondamiz hozirgi paytda endi shuncha yil mana 17 yil qabristonni ichida yashab men qanday harakat insonlar shunaqa joylarda yashab biz yaxshi joylarda yashasak bunaqa insonlar mana shunaqa joylarda yashasa qanday achinarli holat Men erim ichadi dedim har kuni uyda to'palang dedim. assalomu alaykum hurmatli do'stlar sizlar bilan man shuhrat esanov do'stlar bugungi masalamiz o'sha rais masalasi bo'ladi raisni juda ko'plab miqdorda firibgarlik yo'li bilan odamlarni pulini talon taroj qildi degan vajlari bilan mfa raisini bola chaqasi onasi bizga murojaat qilib tushdi ya'ni raisga nisbatan nohaqlik bo'lyapti degan vajlarni bizga yetkazdi shu masala bo'yicha mana o'rganish jarayonimizda o'sha bir ming uch yuz dollar pulni ehtiyotlab turish uchun ya'ni o'zlarini sharoiti bu darajadaligi uchun eshikda даже qulib osadigan joyi yo'qligi uchun raisga ishonib turib topshirganligini vaj qilmoqda nima sababdan ariza yozdingiz bo'lmasam desangiz man qabristonda yashayman qabristondagi uyimni ahvolini ko'ringlar bolalar erim ichadi topgan pulini ichadi shu sababli biz uyda pul saqlaomaymiz katta pulligi uchun pul, pul saqlanmaganligimiz uchun raisga ishonganligim uchun berganman vaholanki e, rais qamalgan paytda ham e, turma ehtiyot chorasini berilgan paytda ham bu ayolni prokuraturaga chaqirtirilganda prokuraturadan keyin to'g'ri e, raisni uyiga kelib xotiniga ya'ni raisni turmush o'rtog'iga tushuntirgan paytda yeah. raisni xotini bilan uyga kirgan paytida uyda e, rais oq qog'ozga yani bir ming uch yuz dollarni familiya ismi bilan yozib turib olgan числоsigacha yozib turib olib qo'ygan saqlash uchun olib qo'ygan pul chiqidi ya'ni qog'ozi bilan chiqdi adolatli sudimiz o'zini huquqiy bahosini berib qo'yadi bu masalalarga ham iltimos qilamiz bu masalaga alohida qarashlaringni so'rab qolamiz sababi bitta odamni hayoti hal turgan bir paytda mana o'zi gapirib o'tyapti man uh, ariza yozgani kirganim yo'q deyapti mani majburlab chaqirtirishdi deyapti ya'ni qanaqadir insonlar majburlab prokuraturaga olib boribdi yozdirgani kirgan paytda ham man o'qimasdan qo'l qo'ydim degan vajlarni bizga yetkazdi endi bu darajada qay darajada to'g'ri bu narsalar endi bu masalada yuqori turuvchi tashkilotlar bor qonun e, ustuvor davlatda şey yashayapmiz e, o'zini baribir huquqiy bahosini beradi yuqori turuvchi tashkilotlar shuncha hmm. assalomu alaykum men abdurahmonova barno tojimuhammedovna bir ming to'qqiz yuz yetmish uchinchi yil tug'ilganman men ikki ming beshinchi yildan beri mana shu paxtachi qabristonni mana shu qorolxonasida ikki ming uchinchi yildan beri yashayman ikki ming beshinchi yildan beri yashayman erim go'rkov bo'lib ishlardi men shupuruvchi edim bu yerda endi olti yilda olti yil bo'lib qoldi erim ichkilik orqasidan erim ishdan haydalgan

keyin <gain>, ishdan bo'shaganimizdan keyin bizni chiq dedi keyin keyin oldin bir ikki kun indamadim keyinkeyin yig'ladim men ham mutahamchilik qildim meni boradigan joyim yo'q dedim qayqaynotamnikida ham ota enamnikida ham meni boradigan joyim yo'q men dedim hech qayerqa chiqmayman dedim o'tiraman mana dedim. yerda dedi qays biring agar meni mana shu yerdan chiq desang dedim asha neni uyingga borib bola chaqam bilan o'tiramans seni uyingda yashayman dedim shallaqilik qildim xullas mdan quvib soldim ularni ana shundan keyin birov kelgani yo'q bu yerga endi uh, bir besh olti yildan beri hokimlarga bordim man um, qurg'ontepani hokimiga bordim undan kelib manabu uh, deputatlarimiz keldi mana sayrgarlarga shu yerlarga keldim shu sayrgarga borib ana shu deputatimizga ham uchradim yig'ladim Мен men dedim shu şü paytgacha dedim bardoshim bor edi yashadim endi dedim mana bolalarimni chayan chaqdi o'zimni chaqdi men dedim manai uyimdan ilon chiqyapti men dedim yashayolmayman agar yoz bo'lganda olib kelib ko'rsatardim baklashkaga mana shu beshta o'nta o'n beshtaga dori chayan to'playman men to'pla qo'yaman asumana oylab oylab turardi endi qishlik uchun hozir yo'q yoz bo'lganda shu to'plagan narsalarimni ko'rsatardim usbot bo'lardi endi masalan hozir shuncha joyga bordim bir oy kelib meni bunday mayerlarni tekshirib haqiqatdan shu yerda o'tirasan sharoiting og'ir ekan demadi kelib tekshirib ketganlar ham bo'ldi tekshirib ketgan taqdirda ham men bundan natija bo'lmadi endi bunday olib qaraganda men o'zim ajrim yoqasida yashayman erim ichadi kunda kunora uyimda janjal bo'ladi shuni nimasi bilan mana uchastkavoyimizga telefon qilaman kelib jicha sal mayli ko'rinish berib duh po'pisa qilib qo'ysangiz shu janjalimiz tincharmikin deyman shu shukurjonga mahalla komitetimiz raisiga telefon qilaman shu bola chiqib turib jicha gapirgan kishi bo'lib sal anaanaqa qilib qo'yib tinchitib qo'yib chiqib ketadi endi mana shu bo'lgan menga bularni yordami shu bo'lgan menga endi mana bu sentyabrdi qaysi chisladaligini bilmayman sayrgarga deputatimiz kelgan ismi familiyasi esimda yo'q ko'proq xotiramni yo'qotaman deputatimiz kelganda men shunga borib uchraganman ikki ming beshinchi yildan beri qabristonda o'tiraman meni uy joyim yo'q uy joy berishingizni şey so'rayman uy joyga muhtojman deganimda de. mahalla komitetini raisi chiqish oldimga degan shu shukurjonni de, zulxumora opa kotibani chaqirib shular bilan yuzlashtirib tezda uy joy bilan ta'minlab bu qizni qabristondan tezda olib chiqishib qoy uy joy qilib degan yuzlashtirib aytgan ashu yerda shundan keyinkein shukurjon menga aytganki pasport serikopiyalarni olib menga dokument qilib chiqib bering degan men pasport seri kopiya dokumentlarni qilib men shukurjonga olib chiqib berganman shukurjon qo'rg'ontepanida xalq parvar komissiyalariga olib chiqqan meni dokumentlarimni olib chiqqandan keyin meni ishim anchagad bir ikki oygado cho'zilib ko'rilib ana shunaqa bo'lib nima qildi mayga keldi uylarimni ko'rib haqiqatdan uy joyga muhtoj ekan deb ketishdi keyin bir kun komissiyalar bor dedi ana shu bitta ikkita menga o'xshagan uyga muhtojlar bor ekan shular qatorida meni ham chaqirdi anshayerda so'roq savol qilishdi savol berishdi kelib yana uylarimni ko'rib ketishdi shundan keyin aytdiki sizni dedi serikopiyalaringiz emas bizga asli kerak aslidan olib chiqib bering pasport metrkalarni dedi kechki payt soat sakkizlarda zulhumor opa ko'chada kutib turdi kotibasi shukurjon qo'rg'ontepada a sh xalq parvari komissiyasida ekan meni ishim bo'yicha dokumentlarim bo'yicha unkeyin pasport metrika serkoni olib chiqib berganman soat sakkizda keyin shu yoqqa olib ketgan meni hujjatlarimni enang olib ketgandan keyin ular aytganki mendan so'ragan qo'rg'ontepada shu bog'n arqasida ko'p qavatli uylardan yetti qavatli uylardan uy tushyapti shunga boshlang'ich to'lovingiz bormi deb so'ragan menda endi shuncha yil mana o'n yetti yil qabristonni ichida yashab men qanday harakat qilmayman shun menga uy joy qilib beraman desa qanday harakat qilmayman qizim turkiyada mana shu qizim bilan maslahatlashdim kichkina singlimdan oldi uch yuz dollar nigora degan qo'qonlik qizdan uch yuz dollar oldi qolganini o'zi qo'shib turib mengakein qizim bir yarim ming dollar chiqardi ikki yuz dollariga balnitsaga yotdim uch yuz dollarini men shu shukurjonga berdim ariza bilan berganman arizani mahalla komitetida yozganman eni ikki kundan keyin pul kelgandan keyin mana shunaqa pul keldi desam nima ishxonamga olib kelib bering degan men borolmayman hozir mazam yo'q qayt qilayotgandim shu kunlarda qon qayd qilib qon seyishlar bor edi menda holsizliklar bor edi shu munosabat bilan men borolmayman dedim degdim kin men kerakmi yo olib kelib berasizmi degan keloring uka deb uyimga keling deganimda tamojнiyni oldiga kelgan man bog' bilan chiqib tаможняni oldida bir ming uch yuz dollarni men o'zim qo'lim bilan olib chiqib berganman men yordam so'raganman bu boladan men yordam so'raganimda menga hech qachon qo'pol muomalada bo'lmagan Iı, mana prezidentimiz tomonidan pullar ana bo'lganda 800 yuz ming berilgan voyaga yetmagan bolalarga nima bo'lganda bergan hattoki yangi yilda to'rtlarimizga dour bir kilo qo'y go'shti bir kilo tovuq go'shti guruch unlarga dour homiylarimiz bo'lib qolsa ana shunaqa homiylarimizni yetkazib bergan o'zini e, yonidan ham qilgan homiylar tomonidan ham ancha yordamlar qilgan menga nima sababdan 1350 dollarni qo'liga berdingiz ya'ni bankka topshirish keraku subsidiyaga nima qilish uchun endi meni ishongan odamim yo'q meni yordam qiladiganim yo'q o'zim og'riqchan ko'chaga uncha chiqaolmayman oldin bozorga chiqardim hozir bozorga ham chiqolmay qoldim uydaman mana shu munosabatda men qandaydir nima desam bo'ladi hali ko'proq xotiramni yo'qotaman masalan ko'chada yursam qo'limda nima bo'lsa mashinalarni unutib un, qoldirib qo'yaman ana shunga men ancha muncha qonunni tushunmayman uka qayerga topshiriladigan bo'lsa mana ariza mana pul o'ziz topshirib menga shu jicha yordam qilib bering deganman mana u atrofimda duvol yo'q darvoza yo'q hattoki o'tirgan yotgan uyimni ichki tashidkida qulip kalit ham yo'q hattoki men ikki ming beshinchi yildan beri shu darajada yashab kelyapman nima sababdan qo'liga pul berdingiz mahalla fuqarolar <laughs> yig'ini raisiga rais bevosita hokimiyat vakili hisoblansa ya'ni bank emas nima sababdan shu pulni berdingiz qo'liga pora sifatidami uyimni olib ber ertaroq olib berish maqsadida beryapsizmi uyingizni yoki qanaqa tushunish kerak bu narsani man tushunmay qoldima oman просто savol bermoqchiman yo'naltiruvchi savol bo'lmay qolsi bo'lmasin degan maqsadda yo'naltiruvchi savol bergim kelmayapti ya'ni o'zinizni fikringizni eshitmoqchiman nima sababdan pul berganingizni men endi uyda sala saqlash meni sharoitim yo'q o'zim ham ko'p pul tushirib pul yo'qotib yuraman shu munosabatda men ishonganim uchun siz saqlab bering shuni agar to'lanadigan bo'lsa mana shuni ariza bilan topshirib siz to'lab meni nimamdan siz jicha menga yordam qiling tezroq bo'lish anaqasida deb turib berganman men keyinin bu pulni arizani topshirgandan keyin pullarni topshirguncha prezident tomonimizdan dedi sizga dedi man qabristonda o'tirganingiz uchun бесплатный uy beriladigan bo'ldi dedi kelin ham manbu pulni dedi qaytaraman sizga dedi men dedi uyingizga olib chiqib beraymi yo bo'lmasam dedi uyimga kirib olib chiqib ketasizmi degadi uka dedim ko'rasiz ora kunda yig'lab militsiya chaqirsam dedim uylarim ochiq bo'lsa dedi o'zim o'zim ko'p pul tushirsam dedim ichadi dedim har kuni uyda to'palang dedim men ajirim yoqasida yashayman har kuni to'palang bilan yashayman erim ishlaydi topgan pulim ichkilikdan oshmaydi продукты manavi ro'zg'orni ro'zg'orni ham endi haligi Yetkisi yetkazadi yetmisga yetkazmasa yo'q meni sharoitim qiyin juda qiyin sharoitda yashayman men mana shu bir ming uch yuz dollar pulni olib chiqib keting yo uyizga olib kirib berayg deganda de, yo'q meni sharoitimni saqlash sharoitim yo'q sizda turib tursin ishonaman sizga deb men o'zim aytganligim uchun uyda saqlab turgan ei bu ayoli meni chaqirdi kirsam qog'ozga bir ming uch yuz dollar abdurahmonova barnoxondan moa olingan boshlang'ich to'loviga kreditli uyga deb yozib qo'yilgan ekan keyin mana haqiqatdan ham ishlanmabdi turibdiekan en di shuncha turgan turib tursin deb olmogdim keyin mana sud bo'lganda ana shu sudda advokat qo'li bilan sudyani oldida menga shu pulni berdi men u pulni oldim nima deb yozilgan ekan qog'oz barno ad familiyasi yozilib mana shu opani bir dollar deb turuvdi de bu opa olmayman turaversin dedi. Yo dedim odamlar dedim anav lazzbek dedim prokuror dedim menga sen shallaqilik qilib qo'l qo'ydirib olyapsan, lekin odamlarni pulini bermay degani uchun sudni ko'zini oldida beraman opa pulingizni oling bizda turmasin puliz, biz puliz. buni odamlar noto'g'ri tushunar ekan. biz birovni pulini yeb ketgan joyimiz yo'q yo sizni ishonchingizga kirib meni erim sizni pulingizni olib yo'q qilib yuborgani yo'q necha marta aytsa olmadingiz mana sharoitimni ko'rib turibsizlar saqlang degani uchun endi biz saqlayolmaymiz bu puligizni sababi meni xo'jayinimga minus bo'lyapti bu narsalar buni razizbek sen shallaqilik qilib qo'l qo'ydirib olgansan dedida menga men kimga qo'l qo'ydiraman shallaqilik qilib prokuror xodimi ha. opa haqiqatdan siz birga kiruvdingizmi uyga o'sha paytda qaysi uyga bizni uyimizga kirganman bularni uyiga kirganman pul qanaqa turgan ekan bir ming uch yuz dollar ana shu abdurahmonova barnoxon boshlang'ich to'loviga deb udan keyin yigirmanchi sentyabrda olingan deb yozib shu yozilgan qog'ozda turuvdi omonat turidi qog'oziilan haqiqatdan ko'rdim qog'ozi bilan turgan olib chiqib keting degdi endi men uyga qo'ya olmayman. Bu uy erim ichadi men Ulazbekga ham aytganman erim ichadi. Ajrim. ichadisuda iloji yo' meni xo'jayinimga minus bo'ldida u pulni u pulni sotda oldim olib endi kerak o'zim ishlatadigan joyim bor ishlatdim ishlatdinizmi ishlatdim u pulni pulingizni to'liq oldigizmi to'liq oldim pulimni bulardan davoyim yo'q u bolamdan hech qanday davoyim yo'q menga nimaga ariza yozdingiz agar davo men arizani nima deb yozdim men unaqa jiddiy holatda yozilganini bilganim yo'q leki men lazbekka aytdim meni davoyim yo'q men unaqa davo qilib yozmang meni nimamdan dedim desam opa qaysi число a olgansiz qaysi число bergansiz просто shuni anaqa qilib men ona onamdek bilaman dedim men ona bola tutinganman mendan xafa bo'ladi desam shu olgan berganingizni yozdim xolos ana shuni so'a aytdim deyverasizda dedi bor gap menga shunaqa dedi bola u bola shunaqa dedi lazizbek degudi ha dedim, dedimyo'q o'qing degadi endi men to'g'risini aytsam uncha o'qishni bilmayman haligi ko'zim jivirab haligi yarmini o'qidim yarmini o'qiganim yo'q ekan shu aytganlaringizni yozdiz xolosmi dedim desam ha dedi ana shu o'z o'qib chiqdim haqiqatdan meni nima bilan to'g'ri yozilgan <laughs> deb qo'l qo'yib berib qo'ydim unaqa jiddiy holatda yozilganini bilganim yo'q lekin kecha sud jarayonida hamma ko'mir olgan ko'mirni pulini olganlarga sud o'qib beryaptiki biz bir necha bor so'rab kirsak bizni pulimizni bermay ishonchimizga kirib bizni pulimizni olib mana shu kunga dor pulimizni bermay yuribdi de degan ma'noda yozdiribdi hammaga bir xilda yozdiribdi yigirma sakkizinchi kuni xo'jayinim olib kirib ketyapti xo'jayinim iltimos qilyapti prokurorga men bugun un kelishi kerak fuqarolarimga tarqatishim kerak deyapti lekin xo'jayinimni qo'yib yubormasdan olib ketib turib endi aytyaptiki bu ishonchiga kirib odamlarni oldab pulini yeb qo'yyapti deyap meni xo'jayinimdan ko'mirni pulini qaytib olinglar deganda ham hech kimsi qaytib olmagan lekin mana shu paytga doir ham ko'mir qilib bering biz kechdiam biz yozmas edik ham dea men aytdim i dedim sud aytyapti nimaga keldinglar bo'lmasa bu yerga nima sababdan bu qo'shnilarni sudga ke berib keldinglar desa biz yozganimiz yo'q deyapti o'n to'rtta kishini ro'yxatini tuzib minavar xola bilan muqaddam xola hammasi uchun qo'l qo'yib yo'qlarni o'rniga o'zi qo'l qo'ygan yo'qlarni o'rniga ana shu bitta xotinni o'zi qo'l qo'yib bergan hammasi ana shuni orqasidan yuribdi ko'chada qolib lekin bular ko'mirni puli deb beramiz desak ham olishmagan bizga yaxshi ko'mir qilib berasiz bu yil yoqmasak yanagi yil yoqamiz har yilgi bo'layotgan holat mana shu deb turib anaqa qilyaptida bularga sud nima beryapti savol <coughs> beryapti nimaga endi qaytarib olyapsizlar deyapti bular aytolmayapti biz qaytarib olamiz demadik bizni minavarxon ustimizdan yozgani uchun chaqirtirgani uchun kelyapmiz biz qo'l qo'yib prokuraturaga borganimiz yo'q deyolmayapti toshxon xolaga savol berdi sud siz dedi nechinchi marta tergovga kelishingiz d birinchi marta deyapti u xotin даже bilmayapti ham uni oldin majburlab olib borishgan u yerga olib borganda u xotin nima yozganini ham bilmayadi ham ketgan edi nechi pul summa bor desa palonchi pistonchini taniysizmi desa yo'q tanimayman deyapti o'n to'rtta odamni alar tuzganda lekin tanimayapti hech kimisini tanimayapti men valijonova dulfuzaxon yetmish ikkinchi yilda tug'ilganman haqiqatdan mana shu shukurjon ukamiz mana mahalla komiteti bo'lib saylanib yaxshi ishlarni olib e, bordi mahallaga foydasi tegsa tegdiki ziyoni tegkani bilganimiz yo'q e, mana hozir biz mana shu kimlarnidir orqasini yopaman deb turib e, meni o'zimni akamdan echki beraman deb turib kimlardir ishontirib e, aholiga tarqatgan etkisini tarqatmagan ekan shu echkini meni akamdan olib kelib echkilarni kam ta'minlangan oilalarga berib turib keyin anashularni olib kelib haqiqatdan ularni orqasidan ishlarni qilib yurgan mana yopib o'shlarni orqasidan yopib ishlar y xudoga shukur yaxshi bo'la manda bo'lganiga achchig'im kelyapti nima bo'lgan o'zi holat bo'yicha gapirib bering holat bo'yicha ana shuim hokim hokimimiz mana shu oldingi hokim kimligini tanimaganmiz a ko'rmaganmiz ham ki biz ko'rmaganmiz bizga yordamini ham bilmaganmiz boshqasini ham bilmaganmiz haqiqatdan qora suvni men zo'rgqilib yuboraman mahalla degan mana shu odil bo'ladi shu ukamiz endi mana shuni orqasidan echkilarni kam ta'minlarga tarqatish kerak ekan tarqatib shularni meni akam orqali shularni ko'tini yopib ishini qilib bergan men o'zim yong'inlarda yurganman